Assalomu alaykum, do'stlar. Kinomaniyaga xush kelibsiz. Bugun e'tiboringizga 2023-yilda suratga olingan fantastik va ужастик janrdagi Vaqt girdobida nomli filmni taqdim etamiz. Qulayroq o'rnashib oling va men boshladim. Aka, oq dog', psoriazga qarshi nimadir bormi? Albatta bor. Oq dog'larni vitiligo turi bo'yicha bor. Hindistonda ishlab chiqarilgan мазь va tabletkalarimiz bor. Bu narsalarni bir kurs лечения sida 40 kunlik bo'ladi. 40 kun mobaynida foydalanib, результат ini ko'rishingiz mumkin. Bu mahsulotlar Moskva hamda Sankt Peterburgni Sof savdo internet magazini do'konlarida joylashgan va Moskvani barcha joylariga metroli bo'ylab доставка бесплатный, Rossiyani boshqa shaharlariga через pochta orqali 4 kunda yetkazdirib beramiz. Sara va Maykl ismli er-xotinlar cho'l bo'ylab ayolning rakka chalingan otasini ko'rgani yo'lga chiqishgandi. Kutilmaganda ular nimagadir urilib ketishadi, biroq mashinadan chiqishgach, uni hech qayeri tirnalmaganligini ko'rishadi. Maykl yo'lni davom etishni taklif qiladi. Biroq olis-olisdan ularni kimdir poylab turar va ortilaridan qora mashinada ta'qib qilib kelayotgandi. Notanish ularga yetib olib, mashinalarni turtib yuborguday harakat qiladi. Bundan qo'rqib ketgan Maykl yaqin orada joylashgan Tinchlik nomli restoran tomonga mashinani buradi. Sara bu ularni qo'rqitmoqchi bo'lgan qandaydir bezori yigit ekanligini aytib, erini tinchlantiradi va otasiga biroz kechikishlarini xabar qilmoqchi bo'ladi. Biroq bu g'alati joyda aloqa ishlamasdi. Er-xotinlar telefon bor yoki yo'qligini so'rash uchun shu yerdagi So'nggi imkon nomli tamaddixonaga kirishga qaror qilishadi. Ichkariga kirishgach, Maykl shu yerda tushlik qilishga Sarani ko'ndiradi. Bundan so'ng unga to'yni orqaga surishni taklif qiladi. Bunga sabab esa, agar otasi olamdan o'tib qoladigan bo'lsa, ular uchun muhim bo'lgan bu kun azaga aylanib ketishi aniq edi. Sara esa janjallashib qolmaslaridan oldin bu mavzuni yopishni taklif qiladi. Ularning oldiga kelgan ofitsiantdan esa kofe va bir stakan suv berishini so'rashadi. Qiz esa bu yerda tirik odamlarni ko'rganligidan xursand ekanligini aytadi. Sara tamaddixonadagi boshqa bir xo'randalarga e'tibor qaratadi. Bu yerda yana yolg'iz qiz va qari er-xotinlar o'tirishgandi. Qari ayol bu yerdan chiqishdan bosh tortgach, ularning oldiga menejer keladi. Buyurtmani keltirgan ofitsiant bu qariyalar anchadan beri shu yerda o'tirganliklarini aytib, ularga ikkita tanga beradi. Ularni esa musiqa avtomatida qo'shiq qo'yish uchun ishlatish mumkin edi. Maykl tangalarni ishlatishga qaror qiladi va buni qarangki, ular ancha yillar oldin o'zlari yozgan musiqa albomini eshitib qolishadi. Sara bu haqida ofitsiantga aytadi, u esa bunga javoban bu yerga hali mashhur insonlar kelmaganligini aytadi. Qiz to'satdan telefon haqida eslab qoladi va ofitsiant tashqarida taksafon borligini aytadi. Bu gapni eshitgan Maykl esa 2023-yilda ham eskilik sarqitidan foydalanyapsizlarmi degan ma'noda tirjayib qo'yadi va ovqatni o'zlari bilan olgan holda yo'lni davom etishga qaror qiladi. Sara esa oshpazga biroz pul berib, u uning otasini eslatib yuborganligini aytadi. Er-xotinlar 66-shosse bo'ylab yo'llarini davom etishadi. Biroq kutilmaganda yana nimagadir urilib ketishadi va qiz bu hodisa o'tgan safargi joyda sodir bo'lganligini taxmin qiladi. Bu vaqtda cho'lning qayerlaridadir er-xotinlarni ta'qib qilayotgan qora toyir ularning suratlarini tomosha qiladi. Bundan so'ng uni ikkita tanga yonida qoldirib ketadi. Tamaddixonada o'tirgan menejer oldiga ofitsiant qiz va oshpaz kelib, er-xotinlarga achinayotganliklarini aytishadi. Biroq menejer ularga bu yerda ishlashlari uchun rozi bo'lishgan kelishuv haqida eslatadi. Ularning mijozlarga achinishlari mumkin emasdi. Er-xotinlar bu paytda to'g'ri yo'lda adashib qolganliklari sabab urushib qolishadi va kutilmaganda ta'qibchining qora mashinasini ko'rib qolishadi. Дух ko'paygan Sara nima bo'layotganligini aniqlash uchun haydovchi oldiga boradi. Biroq uning so'yloq tishlarini ko'rgach, дух i o'chib ketadi va tezda mashinaga qaytib, gazni oxirigacha bosadi. Qiz kutilmaganda yoqilg'ilari tugayotganligini ko'rib qoladi va kutilmaganda yana o'sha tamaddixonaga duch kelishadi. Boshqa yo'llari qolmagach, ta'qibchidan qutulish uchun yana o'sha yerga kirishadi. Sara ularni ta'qib qilayotgan shaxs odam emasligini aytadi va politsiyaga qo'ng'iroq qilish uchun taksafon oldiga keladi. Go'shakning narigi tomonidagi politsiyachi, to'g'rirog'i, tamaddixona menejeri ta'qibchi haqida eshitgach, qizdan yordam kuchi kelmaguncha tamaddixonaga kirib turishini so'raydi. Ular esa 2 soatdan so'nggina yetib kelishlari mumkin edi. Bundan so'ng sarosimaga tushgan Mayklning oldiga kelgan menejer bu yerda ular xavfsizlikda bo'lishlarini aytib, uni tinchlantiradi. Uning so'zlariga ko'ra, ular o'ngga emas, chapga yurganliklari sabab yana shu yerga qaytib kelishganmish. Mayklning GPS hech qanday burilish yo'lini ko'rsatmaganligi haqidagi gapiga menejer bu yerda hech qanday GPSlar ishlamasligini aytib javob beradi. Oxir oqibat menejer er xotinlarga charchaganliklarini va yo'lni davom etishga kuchlari yetmasligini aytadi va mehmonxonada tunab qolishni taklif qiladi. Sara ofitsiant qizdan ularga tanga berishini so'raydi, biroq kutilmaganda qo'llari bog'langan xo'randa qiz ularga o'z tangasini berishni istayotganligini aytib qoladi. Qizni to'xtatgan kelgan menejer uni o'tirgan joyiga olib borib qo'yadi va uning telba ekanligini aytib, ular unga ancha ko'nikib qolganliklarini ta'kidlaydi. Bundan so'ng Saraga tanga beradi va qiz taksofonga kelib, otasiga qo'ng'iroq qiladi, biroq otasi uni negadir eshitmasdi. Menejer esa bu vaqtda tinmasdan ko'z yosh to'kayotgan boyagi qizni xonalardan biriga olib kiradi va u hali tayyor emasligini aytishiga qaramasdan, erkak uni xonaga uloqtirib yuboradi. Er-xotinlarning oldiga kelgan oshpaz ulardan ovqat qanday chiqqanligini so'raydi va Saraga qandaydir xabar yozilgan qog'ozni qoldiradi. Biroq shu onda paydo bo'lgan menejer uni olib qo'yadi, qog'ozda esa qoch deb yozilgan edi. Menejer er-xotinlarga xonalari tayyor ekanligini aytib, ularni mehmonxonaga olib ketadi. Qaysidir onda erkak Sarani ismi bilan chaqiradi, bu esa uni ikkilantirib qo'yadi. Shuncha vaqtdan beri Michael uni qizaloq deb chaqirgandi, xolos. Qo'shni xonaga qaragan qiz boyagi qo'li bog'langan qizning oldiga qandaydir odam kirayotganligini ko'radi va xona derazasi muz bilan qoplanadi. Sara eridan bu yerdan ketishni o'tinib so'raydi, biroq menejer ulardan xonaga kirishni talab qila boshlaydi. Biroq er-xotinlar qochishga qaror qilishadi va menejer ularga yetolmay qoladi. Oshpaz va ofitsiant qiz bu safargi xo'randalarga yordam berishni taklif qiladi. Biroq u bunday qila olmasliklarini va ular baribir ham qaytib kelishlarini aytadi. Er-xotinlar yo'llarda davom etishadi. Sara to'satdan yana ularni ta'qib qilayotgan maxluqni ko'rib qoladi va tamaddixonadagilarning u bilan tillari bir deya taxmin qiladi. Bu vaqtda ko'ngilchang oshpaz menejerga er-xotinlarga yordam berishni taklif qilib, xo'jayinlarga qo'ng'iroq qilishni so'raydi. Bu taklifni rad qilgan menejer esa bunday qiladigan bo'lishsa bor budlardan ayrilishlarini aytadi. Odamlar esa busiz ham o'lishdan to'xtashmasdi. Kutilmaganda Saraga otasi qo'ng'iroq qilib, ortga qaytmasliklarini so'raydi, biroq bu Saraning otasi ovozida gapirgan oshpaz edi. Er-xotinlar yana ko'rinmas narsaga urilib ketishganda qiz bu safar to'xtamasdan yo'lni davom etishni so'raydi. Shu onda yana paydo bo'lgan ta'qibchi er-xotinlarni quvishni boshlaydi. Ular yana tamaddixona yonidan o'tishadi, biroq Sara to'xtamasdan yo'lni davom etishni so'raydi. Maykl bu ketishda ta'qibchidan qutula olmasliklarini tushungach, сразу mashinani burib boshqa tomonga ketishga qaror qiladi va bu qanchalik g'alati bo'lmasin, ish beradi. Biroz o'tgach Sara qayerga ketayotganliklari noma'lum ekanligini aytadi. Yoqilg'i esa tugay deb qolgandi. Oshpaz esa bu vaqtda katta xo'jayinga o'zi qo'ng'iroq qilishga qaror qiladi, biroq u Sara va Maykllarga bo'lgan rejalarni o'zgartirishni istamasligini ta'kidlaydi. Mashinani to'xtatgan qiz umrbod bunday yurolmasliklarini aytadi. Maykl esa bunga javoban ular qandaydir vaqt girdobiga tushib qolishgan bo'lishlari mumkinligini aytadi. Ularning ta'qibchilari esa ular yo'lda qolishlarini istardi. Shu sabab u xotiniga yo'ldan chiqib, cho'lni kesib o'tishni taklif qiladi. Ofitsiant qiz esa bu vaqtda er-xotinlarning hali tug'ilmagan aybsiz bolalari uchun ham boshliqlarga qarshi kurashishni taklif qiladi. Yashash uchun tamaddixonada ishlash haqidagi kelishuvga esa ular o'sha vaqtda narigi dunyoga ketmasliklari uchun buni o'zlari tanlaganliklarini, biroq bu hayotni havas qilarli deb atash xato ekanligini aytadi. Cho'l bo'ylab tentirab yurgan er-xotinlar yana yo'lga chiqishadi. U yerda esa ag'darilib ketgan o'z mashinalarini ko'rishadi. Uning old oynasida esa qon izlari bor edi. Yaqinroq borib qarashgach, allaqachon o'lganliklarini tushunishadi. Bundan so'ng yonginalarda ta'qibchi paydo bo'ladi va Maykl uni do'pposlamoqchi bo'ladi, biroq uning o'tkir tirnoqlaridan qattiq jarohatlanadi. Yana mashinalar oldiga qaytib kelgan er-xotinlar notanish ta'qibchidan qochishni boshlashadi va tamaddixona yonidan 3 marta o'tib ketishadi. 4-martada er-xotinlar baribir ham tamaddixona tomonga qayrilishadi va Mayklni ichkariga kirgizgan Sara menejer bilan gaplashgani jo'naydi. Xodimlarning so'zlariga ko'ra, u ularni anchadan beri kutayotgan emish. Tashqariga chiqqan Sara yaqin orada turgan ta'qibchi va menejerni ko'radi. Menejerning so'zlariga ko'ra, u shunchaki o'z o'ljasini kutayotgan emish. Ular esa muqarrar o'limni cho'zishayotgan edi. Menejer ular avariyaga uchraganliklarini va hozirda yo'lda qon yo'qotib yotganliklarini, biroq hozircha tirik ekanliklarini tushuntiradi. Bu joy esa bo'lajak marhumlar tamaddixonada so'nggi bor tushlik qilib olishlari uchun barpo qilingandi. Bundan so'ng Tinchlik mehmonxonasining xonalaridan birida tinchgina narigi dunyoga jo'nashlari mumkin edi. Ta'qibchiga kelsak, bu narigi dunyoga olib ketuvchi eltuvchi bo'lib, u ularni anchadan beri kutib turgandi. Sara esa bu muqarrar ekan, Maykl bilan o'layotganligidan xursand ekanligini aytadi. Menejer esa ortiq chidab tura olmaydi va unga yordam berishga qaror qilib, agar kurashishsa, tirik qolish uchun imkon borligini ma'lum qiladi. Biroq buni bir-birlari uchun emas, faqat farzandlari uchun qilishlari lozim edi. Menejer oshpazga er-xotinlarning mashinasi kalitlarini berib, xo'jayinga qo'ng'iroq qilgani ketadi va Sara va Maykllarning ishida xato ketgan bo'lishi mumkinligini aytadi. U esa ularning ishini allaqachon ko'targanligini va endi ularga yordam bera olmasligini aytgach, menejer oshpazga belgi beradi va u yo'lga chiqadi. Tamaddixonaga yugurib kirgan Sara esa hayotga qayta olishlari uchun Maykldan bo'sa olishni boshlaydi. Oshpaz va eltuvchi bir-birlariga lopma-lop kelib urilishgach, Sara birinchi bo'lib ko'zlarini ochadi. Tamom. Do'stlar, tomosha qilganingiz uchun rahmat. Film haqidagi fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi sahnalarda uchrashguncha, xayr.